Farg'ona viloyatining Uchko'prik tumanida haydovchi tezlikni me'yordan oshirishi natijasida ayanchli yo'l-transport hodisasi sodir bo'ldi. Oqibatda 18 yoshli fuqaro boshqaruvidagi Lacetti avtomashinasi yo'l chetida ketayotgan 1991-yilda tug'ilgan piyodani urib ketgan. Bir insonning hayotiga zomin bo'lgan mazkur avariya tafsilotlari haqida Azizbek Boyzoqov lavhasida tanishasiz. Ma'lumki, avtomobillarning yo'llarda harakatlanishi yo'l harakati qoidalari bilan tartibga solingan. Unga amal qilmagan haydovchilar esa ko'ngilsiz holatlarga duch kelishi mumkin. Uchko'prik tumanida sodir bo'lgan yo'l-transport hodisasi ham qoidalarga amal qilmaslik natijasida ro'y bergan. Oqibatda mana shunday dilni xira qiluvchi manzara yuzaga kelgan. 2002-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvdagi Lacetti rusumli avtomashinada Qo'qon Uchko'prik yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelib, boshqaruvni yo'qotishi oqibatida yo'l chetida harakatlanib kelayotgan 1991-yilda tug'ilgan piyodani urib, yo'l chetidagi temir ustunga to'qnashuv sodir qilgan. Mazkur yo'l-transport hodisasi natijasida piyoda shifoxonada vafot etgan. Haydovchining o'zi tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Agar haydovchi hushyorlikni oshirib, tezlikni oshirmaganida ushbu yo'l transport hodisasi bunday ayanchli yakun topmagan bo'larmidi? Axir bejizga yo'l qoidasi umr foydasi deb aytilmagan. Shuningdek, yo'l belgilari va chiziqlari holati hamda yo'lning yoritilishi ham muhim ahamiyatga egadir. Xo'sh, mazkur avtoavariya sodir bo'lgan yo'l, ya'ni A373B Qo'qon shahriga kirish avtomobil yo'lining 39-kilometri talabga javob beradimi? Mazkur avtomobil yo'li xalqaro ahamiyatdagi yo'l bo'lib, yo'l chiziqlari mavjud. Ko'cha suvni yoritilmagan holatda. Mazkur holat yuzasidan Uchko'prik tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov surishtiruv ishlari olib borilyapti. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Ishonov, Farg'ona yoshlar.